Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Dangalchi bola kanaliga xush. Xo'p, bugun 5 bola it bozoriga keldik. Mana men o'zim itimni olib chiqdim. Umuman sotib kelmayapmiz, lekin iloji yo'q, variantimiz yo'q, sotamiz. Narxi tushdi. Telefon nomerim 93 242 11 20 raqamiga telefon qilaverasiz. Xo'p, navbatdagi itlarni ko'rsatib o'tamiz. Boyga, iyimisiz? 1,5 million tushib beramiz. Erkak. Yoshi qanaqa? 2 yosh. 2 yosh. Nechi pul qilib beramiz? 13 million, undan kami yo'q. Telefon nomeri 50 057 ikkita 81. Buchi? Rafeli, urg'ochi. Nechi pul ekan bu? Yoshi qanaqa? 2,5 yosh. Molga, qo'yga Odamga eshitmaga kamichi? Undan kami yo'q. Sal savdo qilsa ham. Bo'ldi. Telefon nomer 50 057 ikkita 81. Xo'p. Alabay. O'zimizni hashakli alabaylardan ekan. Akalar, it kimga qarashli ekan? Otasi, yo onasi, onasi ekan. Bu onasi. Onasi. Onasi ham sotiladi. Yo'q, yo'q, bolasi sotiladi. Bolasi sotiladi. Bolasi sotiladi. Bolasi qanaqa? Erkakmi, urg'ochimi? Urg'ochi bolasi. Necha oylik bu? 40 kunlik, 45 kunlik bo'ldi-da. 40 kun, 45 kun. Narxi qanaqa? Narxini shu yengil 1 million deyapmiz. Kamichi? Kamini kelishamiz. 800-700 lar atrofida bitadi, ish meva. Onasi sotilmaydi. Qiziqib qolganlargachi. Unga ham iloj. Telefon nomer 97 115 415 16 15 raqamlarga telefon qilib olaverasiz. Xo'p. Ovcharka. Ovcharka kimniki ekan? Akalar, ovcharka kimniki ekan? Egasi yo'q shekilli. Kecha turib kelamiz ekan. Xo'p. Abonentchani olamisiz? Olmay aka. Abonentcha nechi pul ekan aka? Kim urg'ochi? Urg'ochi. Pasportiga sen yoshi qanaqa? 5 oy. Nechi pul qilib berasiz? Nechi pul bilan ish bitadi? 708. Bundan pastiga ham sal yo'li bormi? Telefon nomer bormi? 95 012 05 92. Raqamlarga telefon qilib olsangiz bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Bitimiz. Assalomu alaykum aka. Nechi pul ekan aka? Yo'q, siz o'zingiz tushmaysiz, faqat it tushadi. Nechi pul ekan bu? 1,5. Zoti qanaqa? Nimaga o'xshamayapti? Lapalari ham o'xshamayapti. Nechi pul narxi? Erkak. Yoshi qanaqa? 1 oy. Kamichi? Birdan pastda ish bitadimi? Bitmaydi. Telefon nomer 95 232 90 01 232 90 01 raqamlariga telefon qilsangiz olsangiz bo'laveradi. Xo'p, naqd. Ko'chalarga o'tamiz. Hormay opa. Biz yana keldik. Xo'p. Qanaqa kuchuklarimiz bor? Yoshi qanaqa? Narxi qanaqa? Ash ko'rayotganingiz alabaycha 20 kunlik. Alabaychaga o'xshamayapti-yu. Alabaycha bu 20 kunlik. 20 kun. Demak, sutdan chiqmagan. Sutdan chiqib, ovqatga o'tkazgan. 20 kunlik. Chiqadi. Xo'p, nechi pul narxi? Ovqatga o'tkazib. Qizlari 500 cha kami bor. Qizlari 500 ming kami bor. Kami bor. Erkaklarichi? 1 million kamaytirib beramiz. Tushamiz. Qancha Tushamiz. bo'ladi? Chunki o'tgan safar sizlar nomingizni aytib olishdi. 700-800 dan ham berganlarimiz, 500 dan ham berganlarimiz. 800 dan pastda ish bitadi. Ha. Endi yana bir oyligi ham bor. Erkak, qoni boshqa. Mana. Bular, ha? Ha, qoni boshqa bitta qoldi. Nechi pul ekan bu? Buni ham 1 million kami bor. Cho'tda man. Sog'lig'i yaxshi. Ishtahasi. Yeb o'mirlayapti. Bular-chi? Bular ham alabaychalar 20 kunlik. Alabayga o'xshamayapti-yu. Kimniki? Yo'q, ota-onasini ko'rib olgan. Ota-onasi ko'ringan. Ha, ko'rib olingan. Qizlar qolgan 300 ming. 300 300 ming deyishyapti. Faqat urg'ochi bular. Urg'ochilar bor. Bular-chi? Qanaqa kuchuk? Ha, bu qizim. Bu zvonokcha. Zvanok nechi pul bu? 250 kami bor. Alabay bilan bir xil bo'lib qolyapti-yu. Erkak. Zvonokka talab ko'p bo'ladi. Talab ko'p. Bo'ladigan 200 ga beraveramiz. 200 mingga berib yuborishadi. Mishiq qanaqa bu? Damashlimi bu yo? Damashning oddiy uy mishig'i. I bu bor. Bu qanaqa? Shatlan bilan angorani bolasi. Nechi pul ekan? Bu 3 oylik 200 qilib beramiz, narigisini 100 mingga beramiz. Bu sichqonchalarchi? Xamichoklar 35 dan. Mo kattalari 100 35. mingdan. Mo'la 100 mingdan. Ha, mo'la 35, bular 100 ming. Ha, bu xamichok. Ha. Bu морская свинка. Senga cho'chqasi. Yana nima bor? Hozircha shu. Telefon nomeri. 93lik 109 65 67 telefon nomeri. 93lik 109 65 67 telefon nomeri. Ha, Telegram nomeri 91lik Telegram nomeri 91lik. So'zlarni 665 65 57. 65 57. Raqamlarga telefon qilib olaverasiz. Xo'p. Yor aka, qancha? Aka, cho'pon kuchukchalar. Cho'pon. Yo'q, u emas, u zvanok. Ha, bu zvanok. Mana aka, Bu cho'pon. Nechi pul? 200 ming so'm. Bo'lishi. Bo'lishi. Nechi? Kami yo'q aka, o'zi 200 ming yo'q, laychik sotyapti. Xo'p. Bularni zvanok. Zvanok. Qanchalar nechi pul? Laychalar ham 200 ming so'm, mana shunaqa. Katta bo'lmaydigan. Sal-sal kami ko'si Kami bor. bor aka. Pitbullchalar-chi? Pitbullchalar 500 mingdan aka. Pitbullchalar 500 mingdan. Tak. Bitta erkak, 3 ta urg'ochi ekan. Kami nechi pul bo'ladi? 500 ming standart aka. Standart 500 ming. 100 dollar Mana shu sotilyapti. zanjirlar kerak bo'lsa ham aloqalashib ko'rasizlar. Xo'p. Ispaniyada aka. Ispaniyalcha nechi pul? 500 ming. Necha oylik bu? Bir marta tuqqan aka. Bir marta tuqqan. Ha. 1 yosh. 1 yosh. Kami bor. Yo'q, 500 ming bo'ladigan. Ani 500 ming, 300 ming qilib beramiz. Sot qanaqa? Kavkaz aka. Junli bo'ladi. Kavkaz. Kavkaz Afrikasi. Ha, Yosh qanaqa bu? 3 oylik. 3 oylik. Nechi pul qilib beramiz? 300 ming so'm. 500 ming deyapman, 300 ming so'm. Narigi ham 500 ming aka. Usqon. Usqon. Soqolli o'tgan safar. Ha. Nechi pul edi bu? 500 ming. 500 ming. Erkak edi, erkak. 1 oylik alabaycha aka. 1 oylik alabaycha. Zanjirchalarni qaranglar. Nechi pul ekan bu? 500 ming so'm aka. Nechi pul qilib beramiz? 500 ming chiqaradi. 500 ming so'm. Sarpa savdolashsa yo'qmi? Yo'q. Ozmoz bor aka. Oz Oz bor. Bozorda sotilib ketmasin. Bo'ldi, xudo xohlasa. Telefon nomeri 88 88 629 629 26 26 29 raqamlarga telefon qilib olishadi. Telegram bor. Hamma. Bo'ldi-ki adashmasam. Kuchuklarimiz qolmabdi. Video yoqqan bo'lsa layk bosing, подписка bo'ling. Sog' bo'linglar, salomat.